Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, obunachilar, do'stlar. Boshlagan kunlaringiz xayrli bo'lsin. Hammani ishini omad tilaymiz. Bugun sizdan sizlarga bir kichkina bir video set tayyorlab berishga qaror etdim. Yana bularni bir yere chiqarib qo'ymasin, gang deyirsanlardan xo'ras. Qo'shdim-ku mana o'tgan videoni ko'rgan bo'lsangizlar. Qishqirib bergani bir obunachilara, qani bir bosim bir zo'rinni. Hammadan qo'shib qo'ymayman. 4 siram qo'shdim bular xudo xolasa. Yere chiqmas toprakda ko'milib yotadi bular. Bular hammasini ullash birda ko'p qo'ydim. Yani gündüzgün issida bir de quyosh tushib turadi. Issiqqina o'tirgan vaqt chiqarib qo'yib bitta yursinlar aylanib kengrakda deb. Depada turganda dana beraman-ku, dana ishlarni, dana ishlar pastga tushadi. Shularni yeydilar, bir toprakka ko'miladilar. Kengda bitta chiqib aylanib yuradilar. Qishning kuni oddiy kulonga urinib qo'yma, prosta quyosh tushadi men bog'ima. Quyosh tushgani uchun issiqqina o'tiradi ekan. Shuning uchun men shuni o'zatib qo'yman bu yerni. Oddiy o'zlarining narsa bilan qizadi bir. Do'stlar, bugun sizlarga dekan bilan oddiy parranda boqishni farqini tushuntirib o'taman. Ko'pchilik oddiy ne bilan bir xilda o'ylaydi ekan-da bularni boqishni. Yo'q, bu dekan boshqa tema. Umuman bu parrandalarning ichida nima desam ekan, oliy qatlam, yuqori qatlam hisoblanadi. Ko'pchilik bu narsani bilsa ham kerak. Bu zot bular sal yuqoriroq yuradi baba. Summasi ham o'zingiz bilasizlar qimmat, boshqasi ham qimmat bo'ladi bular. Bularni siz ko'chaga chiqib ko'rsatmayman birat ular. Ko'chasi shamolroq ekan-da bu. Shuni chiqarmayman, chiqaraverin bularni sizlarga. Bakayın görəsizlər yine. Bir de ders dinlək qoyalım bulan tenindən çıxqanı. Yadlarınız olsa bir yayı verdim hatıza. Əsir başıydı şu bula çıxqanı. Ben tenen beklək qoyalımız. Aylanı seyredədir quyoşdayında. Gündüz günü bitti. Bu dekan bakış adli üydəyi xəşəki də batadılar. Vadi tamarladı. Şuladan ancha farq etadi. Birinci farkı bulanı köp et bakıp bo'lmaydi bir yerde. Eng ko'pi shu bir oila, eng maksimum men uchun hisoblayman 4 mekan bir xo'roz 5 sindan ziyodini baqish bu xato deb o'ylayman. Yana bilmadim. Может balkim adashib turgandirman. Lekin bularni iloji boricha dona etib baqish kerak deb o'ylayman. Bu shamolda ovozim sal nito'roq eshitilib turgan bo'lishi mumkin. Alashtirma aytmaysizlar, bugun shamol ekan sal. Havo. Bularning iloji bo'lsa xo'rozlarni dinni baqiladi bu. Oddiy haşekilerde deysizlarmi shularda общий gruppa 30, 20, 10 etib baqadilar. Yo'q, bular etib bo'lmaydi do'stlar. Bular oddiy baqilishi kerak. Oddiy baqilib shundagina yaxshigina zot, yaxshi xushro'y chiroyli narsalarni olsa bo'ladi bulardan. Yani durshonni qanglatib falan ko'z deyman. Sizlarga shu eng katta farqlarni aytib beraman. Birinchisi bu hammasidan birga qo'yib baqib bo'lmaydi. Oddiy baqish kerak hisoblanadi. Keyingi yana bir narsasi bulara oddiy dana deganda nima desam ekan, xasakini beradigan danasini berib bo'lmaydi bular. Bulara o'zini oddiy dana o'tish kerak bo'ladi. O'zini oddiy dana deganda qimmat dana emas, lekin katta dana berish kerak bular. Iloji bo'lsa sal kuchliroq dana berish kerak. Oddiy kapak yoki bir uydagi otxotlar bilan to'lqa dakansa boqib bo'lmaydi. Bersa bo'ladi, bo'lmaydi emas, bo'ladi. Lekin bersa bo'ladi, bo'lmaydi, lekin dakansa to'lqa shu narsaga boqib bo'lmaydi. Faqat shu narsani o'zini boqib, shu narsani o'zini ulaytib bo'lmaydi, hasakilaydi. Bu shunday köşege berib turadi. Eshikni ochib bersalar qo'rqasan. Bulara iloji boricha men sizlarga sapara avvalgi videolarni ko'rsatganman. Shu videolarni ko'ringlar, nechik dana berishni ko'rsatib qo'yibman. Shu videolarni ko'rsangizlar, nechik dana berishni ko'rsatib qo'yibman. Bu o'zini oddiy shuni dana bering iloji boricha. Katta dana makka, buğday, juyan, tori shuni aytib beriladi. Oddiy kapakka boqib bo'lmaydi bu narsalar. O'smaydi. Ashurdan ahamiyatli bo'lasizlar. Birinchi farqi bularni hammasini birga qo'yib boqib bo'lmaydi. Ikkinchi farqi bu oddiy dana bilan boqib bo'lmaydi bularni.
Bulan az emmez içi çanda durganlarını bu ketek içen kısmı səlin nemlengen görüyorsunuz da bəli içan yükünün çorak koyan sel nemlene de bergen durgan yerlerini sel nem hıkkan epilken bazı epilkeni ben tazalayacak mı tazalayıp aytkanmak ustara videoda te kuru koşu gerekti epilkesen alt taşap taze epilke salamız bunda epilke bayına kaldı taze kuru kupkuru bu taze şunu bir yana yayamız yayıp çıkamaz iki ketek arası açık koymayın ko kepek epilkesen alt taşıma da taze et ama kupkuru sıkkına duraverdiler kesel bu muydu şunda ayaktan teyiz var olmazdık gerek kuru boşu gerekti mesela deni videom çıkartıp bergen ben kesel etmezlik boyunca belgilentiler kupkuru çünkü bunlarda adını aytırmak ya adını bakış gerekti ama az bula kichkina bo'lsa ikkisini qo'yib qo'yibman xorazdan yana xudo xolasa bir yarim oydan keyin bularni adını qo'yib bakaman arenda ham kichkintaylar tutdini bularni ham ko'rsatib o'taylik sizlarga ha kichkintaylar Süredi. Kichkintaylar bu yani xudo xolasa bo'lish chempionlar edi-ku. Sal yurib bersana aka. Nechik rezultatlar, o'sishlar. Do'stlar yana bir tabriklasangiz bo'ladi. Mekanlarimiz xudo xolasa akşam birinchi tuxumini qo'ydi. Birinchi tuxumni akşam dana bermakka girib tuxum qo'ydilar. Qishda tuxum doğmaydi. No bersang ham deb kommentariy yozib degan bir brat. Tanımayman kim u. Qishda tuxum olsa bo'ladi. Prosta to'g'ri joyda, to'g'ri ozuqa bersangizlar, qishdan tuxum doğadi. Bemalol. Aytsangizlar bo'ladi rezultat. O'zim yana tabiiy yana baxsan söntürdü bulamam. Qaysi do'gonni bilmadim. 4 mekanni qo'shib qo'yibman, bir dana tuxum topdim ichidan. Kichikkina ekanlik ha. Birinchi tuxumi. Videonun arasında az koyup o'taman va girib kichkina tuxumini ham qo'yib o'taman. Tuxum olsa bo'ladi qishdan. Prosta to'g'ri ozuqa, to'g'ri joyda, to'g'ri aytib boqilsa, bu tuxum olsa bo'ladi. Bulardan ham bemalol qishni kuni olami. Qachon olsam to'g'ri ozuqa berilsa, olsa bo'ladi. Yani hazreti baylanib bittiler. Bir zamanlar gılanam almıştırıp çıkarıp alamiz. Video manfaatli bo'lgan bo'lsa like, comment, abone bo'lish tugmachasini bosib qo'ysangiz men so'raman do'st. Yani 95% adam abone bo'lmay kuzatadigan do'stlar. 95% adam bu kam emas bu. Siz abone bosib qo'ysangiz tugmachasini istadan hech narsa ketmaydi. Men shu sizlarga zo'r ma'lumotlarni chiqarishga harakat etaman yana. Tez. Hozir bugun endi kataklarni tozalab, bularni tuxum uchun joyiz etib qo'yaman. Şimdi pilkelerine alıp çıktım tozalap. Az bir de teylerim sel izgarlaşıptı bu. Ben içinde durgan külenkede sünnet etekendan böyle izgarlaşadı. Çocuğu alıp bir zaman taşa mindiriyordum da pilkeni. Bir yana taşadan. Pilkeni bir çıkartacağım. Bir de kurusa birinin özünden ben yine kayıtadan bir katar işletsem boladı. Bunlar normal. Prosta izgarlaşkan bu pilke. Şunun için özünü içine taşap koyardım. Köçeye bağ tarafa taşamam. Az bir de kuruklaşsa izinden belgin taşa veremem. Bir buldu ise taf oldu. Ne? Tuxum doğma kalacağına düzelttim. Epilkenin kalın atayıp, morşun atayıp ve çıktım. Çok gibi oldu. Yakınsa bir like. Sizlerden.